Gemoroy kasalligi ko'pchilikni qiynab kelmoqda. Kasallik nasl surishi ham mumkin. Og'riqlar kuchli. Operatsiya ham sizni kasallikdan mutlaq xalos bo'lasiz degan emas. Qon ketishi, operatsiya stoli, butun umr xastalik. Ko'pchilik gapirishni istamaydigan, ammo inson hayotiga jiddiy ta'sir ko'rsatayotgan gemoroy kasalligi bugungi kunda keng tarqalgan bo'lib, ko'pchilikni qiynab kelmoqda. Gemoroy anal teshigi venalari xastaligi bo'lib, gemoroyda tugunlari kattalashishi, pastga siljishi yoki tashqariga chiqib qolish bilan bog'liq kasallikdir. Shuningdek, tromboz hosil bo'lishi yoki qon ketishi ham kuzatilishi mumkin. Kasallik nasl surishi ham mumkin. Qolaversa, kuchli jismoniy zo'riqish, infeksiyalar, ichak va jigar yallig'lanishi, onkologik kasalliklarni boshlanishi, noto'g'ri ovqatlanish va semizlik hamda ayollarni tug'ruq paytidagi kuchli zo'riqishlari natijasida kelib chiqishi mumkin. To'g'ri. Og'riqlar kuchli. Kasallik esa ancha xavfli. Biroq, sizda hali hammasi oldinda. Qo'l qovushtirib o'tirishni bas qiling. O'rningizdan turing. Harakat qiling. Kasallik sizni hayotingizni boshqarishiga va sizni operatsiya stoliga yotqizishiga yo'l qo'ymaydi. Zero operatsiya ham sizni kasallikdan mutlaq xalos bo'lasiz degani emas. Kasallikni davolashdan uni oldini olish anchagina oson. Gemoroy esa davosi yo'q kasallik emas. Mutaxassislarning uzoq yillik izlanishlaridan so'ng gemoroy kasalligi bilan bog'liq asoratlarni kamaytirishni o'zgacha uslubi topildi. Tarkibida g'oz yog'i va tuya o'rkachidan olingan maxsus yog'ni o'zida mujassamlagan